dasturimiz davom etadi ko'rsatuvimizning kechagi sonida katta farg'ona kanalida ona va uning ikki qizi oqib ketgani haqida ma'lum qilgan edik favqulodda vaziyatlar vazirligining xabar berishicha kanalda qizlardan birining jasadi topilgan ona va ikkinchi qizning jasadini qidirish ishlari davom ettirilmoqda muxbirimiz ahror ziyodov ushbu hodisa tafsilotlarini o'rgandi farg'ona viloyatining rishton tumani sohido mahalla fuqarolar yig'ini qo'rg'onchi ko'chasida istiqomat qiluvchi ayol bu manzilga kelin bo'lganiga 7 yil bo'libdi qaynonasi va qaynisingillari bilan bir necha yildan beri ahil inoq bo'lib yashab kelganlar hech kim meni kelinimni yomon demagan doim voy opa kelinimiz tilladi. hamma yo'q deb o'zi bilib qiladim ishni anqa mana buniqa demayman o'zi bilib hamma yoqni jay jayda qiladi yaqin kunlarda qaynona va kelin to'yga boradilar to'yda o'z qizini ahvolini ko'rgan qizning onasi xarob kiyinib yurishi va yaxshi yashamayotganidan noliydi so'ngra qaynona va kelin uyga qaytib keladilar ayasi telefon qildi qili ma gaplashasanmi desam gaplashmayman dedi gulmira meni yuragim og'riyapti bolam dedimuch ko'rdim <laughs> ma'rifat aya tong saharda uyg'onib kelinining uyiga borib chaqiradi sababi nabirasi maktabga borishi kerak edi eshik ochilgan ekan keyin kirsam yo'q kelini va nabirasini qidirgan qaynona ularni hech qayerdan topa olmaydi shundan so'ng qidirish uchun boshqalardan yordam so'raydi. Suvda cho'kib ketganligi bo'yicha gumon qilinib hozirda qidiruv ishlari amalga oshirilyapti o'sha kunni o'zida yigirma birinchi fevral kuni bir nafar farzandini qizlarining jonsiz tanasi bog'dod tumanidan oqib o'tuvchi katta farg'ona kanalidan jasadi topilgan biz holatga oydinlik kiritish maqsadida qo'shnilarni eshigini taqalatib oila va kelin haqida so'rab bildik endi qarang oila janjalkash oila emasmi yo'q m urishganlarni mana mana shu ko'cha mahalla hech qaysimiz eshitganimiz yo'q bilmaymiz u opani o'zlari ham yaxshimidilar ruhan ruhan yaxshi qizildi edi juda nihoyatda esli o'tib ketyapti tursa ham salomaligi joyida muomalasi yaxshi xushchaqchaqa yo'luvdi ayolning turmush o'rtog'i farzandini jasadi topilganini eshitib xorijdan 22 fevral sanasida uyga qaytgan biz ularni ham suhbatga tortmoqchi edik ammo ruhiyatlarini ko'rib rosta fikrimizdan qaytdik shu yerda voqelikni hali to'liq bilmay o'z taxminlaricha ijtimoiy tarmoqlarda xabar tarqatayotganlarga oila a'zosi o'z so'zini aytib o'tdi oldin so'rab shunaqa narsa bo'lganmi deb keyin chiqarsin Xo'sh, shunda to'g'ri chiqardi. bu hozir bo'lmagan narsani chiqarib yuborib bu yerda aka yuqorida keltirib o'tilgan shaxslarning katta farg'ona kanalida qidiruv ishlari 22 fevral kunidan buyon farg'ona viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi maxsus vazifalarni bajaruvchi mintaqaviy qutqaruv otryadi g'avvos qutqaruvchilari tomonidan rishton tumanidan oqib o'tuvchi katta farg'ona kanalida o'zbekiston tumanining nurso'x qishlog'igacha bo'lgan masofada suv qidiruv ishlari olib borilmoqda